Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Qadrli vatandoshlar, bugungi videomiz granitsa masalasiga reklama qilgandik, granitsaga qatnaymiz, xudo xolasa deb turib. Mana bugun birinchi reysimizda granitsaga odamlarimizni, aka-ukalarimizni olib keldik. Xudo xolasa, mana shu videolarimizni bitta-bitta boshqa layklar deb bosingizlar, kommentariya yozib qo'yingizlar, o'zlar fikrlaringiz bildirib. Hozir sizlarda shu olib kelgan aka-ukalarimiz bilan bir boshdan bir gaplashtirib, tanishtirib o'tamiz. Konkret so'raysizlar, qanday keldimiz olib, o'sha granitsagacha qanday keldi, qayerlarga pul to'ladimi, qayerlarga tushdimi, qayerga tushdimi, hammasini bir boshdan so'rab olasizlar. Unda ketdik. Mana akalar, mana shu akalarni olib kelamiz. Assalomu alaykum. Ismingiz nima aka? Murod. Murodxon, qayerdansiz? Samarqand. Samarqanddan. Ajoyib. Samarqand qayerdansiz? Tayloq tumanidan. Tayloq, ha, biz bilan qo'shni rayonga ekansiz. Aka, siz ismingiz nima? Men ismim Ne'mat. Tojikistonga ekanman. Aka, sizniki kichi? Tojikistondan aka, Dushanbedan. Dushanbedan, ajoyib. Aka, xullas, qanday keldingiz granitsadan? Kelishga misol yo'llarga qanday bo'ldi? Bir aytib berasizmi o'zingiz? Yo'llar yaxshi, chotki. Faqat to'lka haqiqatni gapiring. Yo'llarga bir gaylar ushladimi? Birovga bir so'm berdingizmi? Yo'q. Chotki yo'llarga keldim. Problema bo'lmadi, ha? Yo'q. Aka, sizgachi? Yaxshi keldik, yomon emas. Yo'lda birorta problema bo'lmagan. Gaylar ushlagan yo'masizlarmi? Yo'q, yo'q. Aka, sizchi? Zaten shu ishlagan yo'q, kichkina bo'lib kelyapmiz mana. Yaxshi bo'ldi. Biz qayerga to'xtatgan emas, to'xtaganimiz ham yo'q. Ha. Shu bizada ko'rgan, ko'rib kuzatib turadigan obunachilarga nima deb savol bir tilaklar bildirib turasizlar? Ishonarli, ishoningizlar, kengizlar mana. Mana bu bizada birinchi reysimiz edi. Mana birinchi reysdan misol hozir bo'lgan voqea hodisalar misol aytib bersangiz bo'laveradi yoki obunachilarga biror nima deb qo'ysangiz bo'laveradi. Obunachilarga nima deymiz? Obunachilarga ishonib kelaveringizlar, ishonchli, mana aldash yo'q. Yo'lga tinchgina iloji boricha tinch yo'llardan olib o'tib keldi. Yaxshi yetib keldi. Aka, siz nima deysiz? Nima maslahat berasiz obunachilarga? Chegaraga chiqadiganlarga shu yaxshi bir yetib kelishini shunday qilamiz. Yaxshi qiynalmasdan xudoga shukr yetib keldi mana. Aka, siz nima deysiz? Biz hozir kuzatib turgan obunachilarga nima deysiz? Nima maslahat berasiz? Ishonchli odamlar kerakla. Mana aziz vatandoshlar, akalar bilan o'zlaringiz og'izlaridan eshitlasiz. Mana bu bizada birinchi reysimiz edi granitsaga. Mana hozir yetib kelganmiz o'zingizga granitsaga. Shu yerga kafedan choy poylamiz ichib, baxlayni hozir yo'lga chiqib ketadilar hozir. Mana aziz obunachilar, ko'rib turganlaringizdek bugun 5 noyabr xullas, danni momentga o'zingizga biza, o'zingizga granitsaga kelyapmiz. O'sha granitsa yetmasdan 100-130-120 km nariga kafedamiz hozir danni momentda. Aziz obunachilar, kimda-kim granitsaga chiqmoqchi bo'lganlar bo'lsa, mana o'zlaringiz obunachilardan eshitlaringiz, kelgan odamlardan o'zlaringiz eshitlaringiz, qo'llaringiz bilan kimda-kim xohlayotganlar bo'lsa, bahs mana shu ekrandagi raqamlarga zvonoq qilaveringizlar. Granitsa aeroport hammasiga yoki Rossiyani любой joyiga xullas taksilar qilaveramiz, olib borib olib kelaveramiz. Qadrli vatandoshlar, keyingi videolarimiz nasib qilsa, bular granitsaga kirdi chiqdini qilib kelsa, yana so'raymiz o'zlaridan. Qani qanday o'tdi, nima bo'ldi, qayerga nech pul to'ladi, hammasini sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Videolarimizga albatta bitta-bitta layk deb bang'alatib qo'yingizlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.